Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, bugun bu videoda WebSocketlar haqida ozroq suhbatlashamiz. Ya'ni videoni agendasini aytadigan bo'lsam, nima haqida gaplashamiz? Birinchi o'zi WebSocket nima? Oddiy HTTP request nima? Klient nima? Server nima? Qisqacha bo'ladi. Undan keyin Golang dasturlash tilida shu WebSocketni minimal va kengaytirsa bo'ladigan usulda, ya'ni ko'proq connection ko'tara oladigan usulda bir template bilan bo'lishaman. Ya'ni o'zim yozib chiqqan minimal bir template bilan va so'ngra WebSocketda ko'pchilik qiynaladigan va eng qiyin qismlardan biri bo'lgan WebSocketni ya'ni distributsiya qilish, ya'ni horizontal scaling qilish. Hop, horizontal scaling nima o'zi? Horizontal scaling hozir serveringiz bitta serverda run bo'lsa, shuni bittadan ko'proq serverda run qiladigan bo'lsa, u horizontal scaling deyiladi. Ya'ni birdan ko'p kompyuterlarda run bo'lgan server demak horizontal scaling deyiladi. Xo'p, demak boshlasak, o'zi server client degan tushuncha bor. Xo'p, server nima? Client nima? Server o'sha onlaynda xizmat ko'rsatadigan dasturlarning ishlaydigan joyi. Client o'sha dasturlardan foydalanadigan userlarning qurilmalari, ya'ni insonlarning qurilmalari. Bu bo'lishi mumkin kompyuterimiz bo'lishi mumkin, bu bo'lishi mumkin telefonimiz bo'lishi mumkin, xolodilnik bo'lishi mumkin, televizorimiz bo'lishi mumkin va ko'p narsa bo'lishi mumkin. Xo'p, demak hozir oddiy client sifatida, ya'ni clientni kompyuter sifatida ko'rsatdim bu yaqinda. Demak, client masalan serverda domain name bo'ladi. Masalan, github.com, youtube.com. Demak, klient uni biladi. Mana user uni biladi-da, klientga kirgizadi, yozadi. Masalan, youtube.com deb yozadi yoki github.com deb yozadi. Xo'p. Va unda shu orqali serverni manzilini, ya'ni DNS servis degan narsa bor. Shu orqali serverni manzilini topib, klient serverga bog'lana oladi. Lekin server klientning xabarisiz yoki klient nima desam, klient unga birinchi bog'lanmasdan turib, server unga klientga bog'lana olmaydi. Ya'ni bo'lishi mumkin klientda public IP'si yo'q, bo'lgan taqdirda ham server bilmaydi. Chunki nima desam, server klientning IP adresini bilmaydi va qanday klient bilan bog'lanish kerakligini ham oldindan bilmaydi. Lekin ba'zi dasturlar bor, klient bilan serverni doimiy connection bo'lishi kerak talab qiladi. Masalan, chat servis. Masalan, biz Telegramda gaplashyapmiz. Demak, salom deb do'stingizga yozdingiz. U Telegramda serverga boradi va Telegram serverdan do'stingizga ketish kerak. Agar u do'stingiz Telegram serveriga ulanmagan bo'lsa, ya'ni orasida bog'lanish bo'lmagan bo'lsa, u do'stingiz topilmaydi Telegram. Do'stingizga xabar yubora olmaydi. Notification yuborishi mumkin, lekin xabar to'g'ridan-to'g'ri applicationga tushmaydi. Xo'p. Demak, ana o'sha doimiy connectionni saqlab beradigan ya'ni texnologiya bu bizda WebSocket hisoblanadi. Xo'p. Demak, WebSocketda tushundik, bir taraflama bo'lsa shunchaki HTTP, ya'ni server client serverga request yuboradi, server javob beradi. WebSocketda esa client serverga request yuboradi va server shu request connectionda saqlab qolgan holda unga klientga istagan paytda response yubora oladi va orada client ham unga request yubora oladi. Ya'ni bitta TCP connectionda demak ikkalasi gaplasha oladi. Xo'p. Zo'r. WebSocket nima, client nima, server nima, oddiy HTTP nima, HTTP request nima tushundik. Endi oddiy HTTP ni scale qilaman desak, ya'ni serverimizni ko'paytirmoqchimiz.
Yana bu yoqdan bitta ko'rsataman. Hop, mayli. Server 1 server 2 bo'ldi. Bu klientdan kelayotgan requestlarni bu serverlarga yo'naltirib beradigan o'rtada load balancer bo'ladi. Xo'p, load balancerni load balancerni iconi yo'q ekan, oddiy bironta olamiz. Demak, LB load balancer klientdan kelgan requestni yo'naltirib beruvchi. Xo'p. Demak, serverga demak, klientlarim ham ko'p hisoblaymiz. Deylik, klientlarning soni ham 2 ta. Demak, client 1, client 2. Client 1 load balancerga demak request yuboryapti. Demak, menga index bunday demaylik, mayli. Xo'p. Profile API-ga zaпрос yuboradi. Profilni ko'rmoqchi o'zini. Profile API-ga zaпрос yuboradi. Ikkinchi user esa ikkinchi user ham aynan aytaylik, xuddi o'sha git profile API endpointga zaпрос yuboryapti. Bu nima qiladi? Bular, ya'ni klient load balancerga zaпрос yuboradi. Xo'p. Zo'r, endi load balancerda keyin o'zi qaysi klientning requestini qaysi serverga yuborishni u load balancer qiladi. Demak, user birnikini, masalan, client birnikini birinchi serverga deylik, client ikkinikini ikkinchi serverga yubordi. Xo'p, yaxshi. Endi shu holatda bizga chat holatda kerakmiz. Chat kerakmiz. Ya'ni deylik, profil emas, birorta bir chat endpoint bo'lsin. Ya'ni send message qilyapti. Send message, ya'ni do'stiga. Send message deylik, kimga? Aliga yoki client 2 ga. Shunda klientlar nomi bilan to'g'ri bo'ladi. Client 2 ga send message qildi. Demak, post bilan. Keyin xo'p, server 1 da demak send message to client 2. Client 2 ga xabar yubordi. Xo'p, mayli, send deb qo'ydik. 2 ga xabar yuborildi degan API endpoint birinchi serverga keldi. Xo'p, xabar yuborildi, databasega yozildi. Keyin ikkinchi user, ya'ni o'ziga kelgan xabarlarni o'qimoqchi. Messages. Xabarlarni o'qimoqchi. Zaпрос yuboradi. Bu yerda farqi yo'q. Qaysi serverga borishidan qat'iy nazar, chunki umumiy databasega ulanganligi uchun demak o'ziga kerakli xabarlarni ola oladi. Lekin aytaylik, bu biz bu yerda nima kamchilik? Xo'p, user faqat request yuborgandagina yangi xabarlar ola oladi. Ya'ni doim yangi xabar kelsa-yu kelmasa doim request yuborib turish kerak bo'ladi. Va kechikish bilan, agar 40-dir sekundda bo'lsa, xabar kelgan vaqtidan biroz o'tib xabarni ko'rish mumkin. Ya'ni kechikish bo'ladi va serverga yuborilayotgan requestlar ko'payadi. Demak, buni o'rniga boya aytganimdek, yechim sifatida nima deydi? WebSocket chiqarilgan. Xo'p. WebSocketda bu joy qanaqa bo'lishini ko'rishdan oldin hozir WebSocketsiz, ya'ni WebSocket bilan distributed bo'lmagan, ya'ni bitta client, bir nechta client bo'lsa ham, lekin bitta server
bo'lgan holatni ko'ramiz. Demak, unda simple Go kod yozilgan. Mana bu yerda nima qilingan? WebSocket managementda hub degan narsa bor. U hub nima? Hub GitHub. Hamma Git repozitoriyalarni joylashtiradigan hub joy. Ya'ni umumlashtiruvchi degan ma'noni olsak bo'ladi. Ya'ni WebSocketni markaziy bir boshqaruvga olaymiz. Nimalar bo'ladi hubda? Clientlar, ya'ni connectionlarni ya'ni o'zimiz naqamizga qarab qo'ysak bo'ladi, xohishimizga qarab. Bu yerda biz o'zi maqsad qanday bo'ladi? Hozir maqsad, bu kodning maqsadi shunday bo'lishi kerakki, WebSocketga connection qilayotganda client username bilan connection qilish kerak va send message qilayotganda boshqa userlarni yoki username'ini yozib send message qilsa, boshqa o'sha send message qilgan userlar bundan message qabul qilishi kerak. Xo'p, demak kutubxona sifatida WebSocket qismida yozilgan kutubxonasi, ya'ni Gorilla WebSocket ishlatilgan. Xo'p, bu yerda nima? Serve qiladigan joy, ya'ni WebSocketga xizmat ko'rsatadigan joyiga umumiy bitta hub berib yuborilgan. Hub nima? Hub mana oddiy bir struktura, bir nechta metodlari bor. Ya'ni kod jihatidan qarasak shunday. Lekin asli ma'nosi nima? Ichida hubni run degan qismida nimalar bor? Hubni run degan qismida hubni register degan channel bor. Register degan channelga kelgan ma'lumotlar, ya'ni bular klientlar. Yangi klient kelganda register degan demak channelga ma'lumot kelar ekan. Register degan channelga ma'lumot kelsa nima bo'ladi? Eski klientlarning ichida mana shu username user bormi, yo'qmi? Agar bo'lsa, eskisini o'chirib yangi ochadi. Xo'p, unregister degan channelga user kelsa, u userni o'chirib yuboradi connectionlardan va unga doir channel go routingni o'chirib yuboriladi. Agar ko'p ko'rganman, aynan mana shu unregister qiladigan qismi ko'praklarda qolib ketadi va bu sekin-sekin masalan Go'da o'zi ancha vaqtgacha bildirmaydi, lekin keyinchalik userlar ko'paygan sayin bildiradi. Yani ochiq connectionlar yoki ochiq channellar, ochiq go routinglar qolib ketadi. Shunda ya'ni faqat aktivniy bo'lgan klientlarni emas, ya'ni garbage ma'lumotlarni saqlashga to'g'ri keladi va bu memoryni va qo'shimcha CPU ni oladi. Xo'p, unregister qismi demak userni o'chirib yuborish bilan shug'ullanar ekan. Client connection yopish va o'chirish. Xo'p, keyin broadcast. Broadcast nima? Ma'lumot yuborish. Demak, ma'lumot yuborish bu yerda nima qanday bo'ladi? Ma'lumot yuborish, message keladi. Message'da nimalar bo'ladi? Message send degan type'ni ko'rmoqchi bo'lsak, xo'p, mana message receive bor ekan. Demak, mana bitta ko'rsak bo'ladi. Mana message sendda kimga yuborilyapti? Arrayda username'lar, from kimdan yuborilyapti va message qanday message yuborilyapti. Xo'p, hatto message receive, message send keladi va undan message receive obyekt yasaladi. Unda prosta nima bo'ladi? To degan qism olib tashlanadi. Chunki masalan men 4 kishiga xabar yuborgan bo'lsam, o'sha 4 kishi kimlarga xabar yuborilganini bilish shart emas. Faqat kimdan kelganini bilsa bo'ldi. Shunda to qismi olib tashlanib faqat from qoladi. Ya'ni kimdan qanday xabar keldi. Xo'p, uni JSONga parse qilyapmiz va username'larni to'larni kimlarga yuborish kerakligini forda aylanib, o'sha klientlar xuddi mana shu klientlarning orasida bo'lsa, demak unga xabar yuborilyapti. Demak, u xabarlarni o'qib turadigan qismi qanday? Xabarlarni o'qib turadigan qismi qanday? Mana o'zi handler qismini, serverdan qolgan qismlarini ko'radigan bo'lsak, mana connection upgrade qilindi, olindi. Xo'p, username olindi. Ya'ni username olib
yangi klient create qilindi, register qilindi va undan keyin ikkita, ya'ni har bitta connectionga ikkita coroutine ishga tushadi. Bittasi write pump, ikkinchisi read pump. Aslida write pumpni alohida coroutine qilish shart emas. Uni o'zi hub ichida nazorat qilib ketsak, ya'ni nima deydi? WebSocketimiz yana ham kamroq resurs yeydi, chunki coroutinelar soni kam bo'lganligi uchun. Lekin bu yerda qulayligi uchun prosta alohida coroutine'ga chiqarib ketdim. Lekin aslida buni alohida coroutine'ga chiqarmasdan aytganda hubda yozib ketsa ham bo'ladi. Xo'p, demak keyin read pump. Write pump nima qiladi? Write pump shunchaki send degan, shu client degan obyektni send degan channel bor. Unga array of bytes qabul qiladi va o'sha send qilgan, o'sha sendga, ya'ni channelga kelgan ma'lumotni WebSocket connectionga yozib yuboradi. Ishi shu. Read pump nima? Read bu connectiondan eshitib turadi. Ya'ni connectiondan yangi kelgan ma'lumotni o'qiydi va unda obyektga parse qiladi. Demak, obyektning from qismiga o'zini username'ini qo'yadi va broadcastga uzatadi, ya'ni e'lon qiladi. E'lon qilgandan keyin nima bo'ladi? Hubda yana broadcastga ma'lumot keldi, boya aytgan ma'lumotim bo'ladi. Ya'ni qaysidir user topib, o'sha kerakli userga yuboriladi. Demak, umumiy olganda qanday ishlashini tushundik. Men bunga qisqacha bir yana ham ko'rinish UI jihatdan qilish uchun AI yordamida frontend yozib qo'ydim. Qanday qisqagina kod, 162 qatorli kod ekan. Xo'p, uni hozir run qilamizda. Demak, Dockerda run qilishga containerизация qilib qo'ydim. Yani backend va Nginx run bo'ladi. Nginx ichida frontend, ya'ni UI qismi ham ishlaydi. Demak, UI qismi uchun 30 port ishlatamiz va backend qismi uchun 80 port. Demak, Docker compose yaqsak. Demak, mana konteynerlarimiz run bo'ldi. Tekshirib olishimiz mumkin. Docker ps qilib, mana ikkala konteyner ham run bo'ldi. Va bu yerda mana kodni kichkinaroq qilib bo'lsa ham, demak, loglarni ochib qo'yamiz. Docker ps, docker logs main-save backend. Ya'ni backendni loglarini ochib qo'yamiz bu yerda. Xo'p, 80 portda WebSocket eshitib turibdi hozir. Xo'p, uni ko'rish uchun demak, UIdan localhost 30 sersak, mana qisqagina, simplegina, oddiygina UI paydo bo'ladi. Bu yerda username'ni kiritamiz. Masalan, user1. User1da kiritdik. Manual rasm qo'ydik. Demak, Azizbek deylik. Azizbek degan ismni qo'ydik, start qildik. Va bu yerda chat page ochiladi. Va xuddi shu paytda backendning logiga, ya'ni Azizbek yangi connection ochdi degan xabar keldi. Xo'p. Demak, yana bitta ochib, bunga ham Azizbek deb yozsam nima bo'ladi? Start. Xo'p, yangi ochildi. Lekin bu yerda nima deyapti? Ya'ni new connection is established for Azizbek. Azizbek uchun establish qilindi yangi connection. Lekin eskisi o'chirib yuborildi. Xo'p, eskisi o'chirib yuborilgan tekshirish uchun bu page ga o'tib ko'ramiz. Mana qarang, bu yerda connection yo'q. Bu yerga yangi ochamiz. Demak, Ali degan user ochamiz bu yerga. Mana Ali va Azizbek. Endi bir-biri bilan chatlashish mumkin. Ali, bu o'zi Ali. Demak, Azizbekka xabar yubormoqchi. Hi. Demak, mana sendan Azizbekka xabar ketdi deyapti. Va menga bu yerda qarasak, Alidan hi degan xabar keldi. Va Aliga qalaysan deb yana qaytarib xabar yuborsak, sendan Aliga xabar ketdi. Ya'ni bu yerda WebSocket messagelar ketyapti. Va bu yerda ham mana Azizbekdan qalaysan degan message keldi. Xo'p, endi 3-userni ochamiz. Xo'p. Umar deylik. Umar. Endi Umar Azizbek va
Aliga ikkalasiga ham xabar yubormoqchi. Prosta buni o'zi frontendni o'zi olib arrayga o'zgartiradi. Keyin comma separated yozamiz biz. Xo'p. Salomlar dedi. Ya'ni Ali, ya'ni sen Azizbek va Aliga salomlar degan xabar yubording. Ya'ni bir connectiondan ikkita connectionga xabar yuborilyapti. Mana Umardan salomlar va Aliga kirsa ham Umardan salomlar degan xabar keldi. Zo'r, ya'ni bir dona serverda ishlayapti. Yaxshi yechim. Bir dona serverda o'zida ham bunaqangi oddiy chatlar uchun, ya'ni almashiladigan ma'lumotlar unchalik ko'p bo'lmasa, 50 ming, 10 mingdan 50 minggacha, ya'ni bosimga qarab, aylanadigan mesajlar soniga qarab 10 mingdan 50 minggacha user support qila oladi, real time, ya'ni aktiv user. Demak, o'zi menimcha O'zbekiston sharoitida ko'pchilik proyektlarda buning o'zi yetarli, ya'ni distributed qilish shart emas. Lekin mabodo distributed qilish shart bo'lib qolsa, endi bu qismini gaplashamiz. Ya'ni videoning asosiy qismi ham endi keldi, ya'ni distributed qilish, WebSocketni distributed qilish. Videomiz asosiy qismi shu. Bu yergacha kelganlar prosta ma'lumotlar, qisqa narsalar edi. Demak, yana whiteboardga qaytamiz. WebSocketni qanday distribute qilamiz? Demak, xo'p. Bizda ikkita server bor. Load balancer bor. turibdi. Ikkita clientimiz ham bor. Xo'p. Demak, ikkita clientimiz ham bor. Demak, user client 1 vs qildi, ya'ni client 2 ham vs qildi. Ya'ni ikkalasi ham connection request yuboryapti. Connection request yubordi va deylik client 1 demak client 1 server 1 ga vs qildi. Ya'ni load balancer client 1 da server 1 ga yubordi. Client 2 ni vs server 2 ga yubordi. Endi xuddi shu holatda yana bitta case, ya'ni client 2 client 1 ga endi xabar yubormoqchi. Deylik. Send qildi. Ya'ni send client 2 client 1. Ya'ni client 2 client 1 ga send qildi. Va deylik, agar o'sha request load balancerdan server 1 ga borsa, yaxshi, zo'r, client 1 ga yetib boradi. Chunki client 1 server 1 bilan connectionni saqlab turibdi. Lekin mabodo nimadir bo'lib, o'sha request server 1 ga emas, server 2 ga ketib qolsa, ya'ni send to client 1 degan. Client 1. Ya'ni ikkinchi klient birinchi klientga xabar yubormoqchi. Xabar yubordi, ikkinchi serverga bordi ma'lumot. Va biz connectionlarni lokalda saqlaganligimiz uchun u client 1 ni connectioni server 2 da bo'lmaganligi uchun client 1 ga xabar yubora olmaymiz. Xo'p, bu yerda bizga yana o'rtaga qo'shimcha qism kerak bo'ladi.
Xo'p, bu qism xo'p, nima bo'lishi mumkin? Xo'p. Bu yerda ikki xil yo'l bor. Men biladigan ikki xil yo'l bor. Birinchisi katta LinkedIn ishlatadi, yana boshqalar ishlatsa kerak. Mencha LinkedIn ishlatish haqida bir maqola o'qigandim. Ya'ni nima qiladi? Har bitta klient qaysi serverga WS, ya'ni WebSocket connection borligi saqlanib turadi, map qilinib turadi. Buni kichkinaroq proyektlarda qiyinchilik joyi nima? Kattaroq proyekt kichkinaroq buni kattaroq proyektlarda zo'r joyi, ya'ni bir martada server joyini topib, client connection bor joyni topib, o'sha serverga ma'lumot yuboradi, o server yana klientga qaytib response yuboradi deylik. Xo'p. Endi ikkinchi yo'li bor. Xo'p, ikkinchi yo'ldan oldin birinchi yo'lni va aytgandek, kichkinaroq proyektlarda muammosi nima? Kichkinaroq proyektlarda buni muammosi shundaki, serverlar o'chib yonishi bor. Serverlarda masalan yangi nod qo'shilishi, bitta nod umuman olib tashlanishi bor. Shu vaqtlarda ya'ni mappingni, ya'ni qaysi client qaysi serverga connection qilib turganligini, ya'ni eng oxirgi holatini to'g'ri saqlash qiyin. Tan olish kerak, qiyin. Nimaga bunday deyapman? Chunki bu aytganda server o'chib yonganda uni nomi IP'si o'zgarishi mumkin. Yoki o'zgarmagan taqdirda ham o'chib umuman yonmasligi mumkin. O'chib qolgan paytda database tozalanishiga vaqt ketadi. Xo'p, tozalay olmasligi mumkin, qandaydir crash bo'lib qolsa agar. Shuning uchun men taklif qiladigan, ya'ni o'zimiz bozorda qulayroq yechim bor. Bu kelgan xabarni, agar o'sha xabarni egasi, ya'ni xabar yetib borish kerak bo'lgan odam bizni serverda bo'lmasa, ya'ni o'sha server 2 deylik, o'sha instansda bo'lmasa, boshqa instanslardaligini bilmasdan turib, o'rtaga birorta qo'shimcha qismga push qilish kerak. Ya'ni publish qilish kerak. Bu yerda biz publish, subscribe ishlatishimiz mumkin, Kafka yoki RabbitMQ ishlatishimiz mumkin, Nuts Jetstream ishlatishimiz mumkin. Va bunga texnologiyalar ko'p. Va men hozircha bu videoda ko'rsatmoqchi bo'lganim Redis PubSub. Ya'ni server o'zida yo'q bo'lgan client connectionlarni xabarlarini boshqa serverga boshqa anaqaga umumiy Redisga push qo'yadi va publish qo'yadi. Uni eshitib turgan boshqa subscriberlar o'zida o'sha connection bormi yo'qmi izlaydi. Agar bor bo'lsa xabar yuborib qo'yadi. Agar yo'q bo'lsa skip qiladi, bo'ldi. Ya'ni o'tkazib yuboradi. Demak, buni aynan shu g'oyani implementatsiyasini boshlaymiz. Xo'p. Demak, implementatsiya qilish uchun bizda nimalar kerak? Yana bitta Redis degan qism ulanish kerak. Publish redis.co deylik. Func new. Xo'sh. Type this connection structure connection redis.connection. Demak, format paydo qilsak, Redis'ni package-ini import qilishimiz kerak. Redis.com
bu yerda Redis connection yoki error qaytarish mumkin. Xo'p. Redisni naqalarini, ya'ni host portini statik yozib ketamiz hozircha. Endi bu prosta oddiy mini break. Bu production ishlatilmaydi. Prosta o'rganish uchun ishlatyapmiz buni. Demak, connection redis new. Hop. Redisda connection qanday create qilinadi? New client, yes. Redis options, address, redis 6079 degan portida. Hop, demak bu Redis connection ochildi, Redis client ochildi. Hop, bu yerda ham Redis connection emas, Redis client qaytarishimiz kerak ekan. Demak, return qilamiz. Rediscon emas, client tekshirdi. Client teng va errorga nil qaytaramiz. Hop. Demak, boshlandi. Demak, bu yerda yana Redis connection structiga metodlar yozamiz. Publish va subscribe degan. Func Redis connection subscribe func Redis connection publish. Publishda nima qilish kerak? Prosta byte berib yuboriladi va bu yerda byte berib yuboriladi. Data shuni publish qilib berish kerak va response'da error qaytarish mumkin. Xo'p. Subscribe'da channel berib yuboriladi. Channel array of bytes berib yuboriladi va channelga ma'lumot yozib turilishi kerak. Ya'ni kelgan ma'lumot channelga yozilishi kerak. Xo'p, bu yerda yana nima qilishimiz kerak? Client yonida topic name string bo'ladi. Topic name prosta messages degan bo'lsin, mayli. Subscribe qilish uchun redis.client subscribe context to do channels r.topic name. Yes. Subscribe.receive context background. Ya'ni o'sha subscription ichidan create bo'ldimi yo'qmi tekshirib olish uchun. If error bo'lsa return qilamiz shu yerda. Hop. Bu yerda oddiy print bilan log emas qo'yib error occurred. Yozib qo'ysak subscribe. Hop. Can subscribe dot channel. Subscribe metodga biz channel bermaymiz. Demak, hop. Subscribe channel. Biz subscribe metodimiz o'zi channel qaytaradi. Xo'sh. Biz bu yerda demak aslida subscribe and write to channel deymiz. Channel deb qo'ydik. Chunki hammasini bitta joyda qilamiz. Ya'ni channel bo'ladi. Channel array of bytes.
Ya'ni shu mana bu channelga biz ya'ni Redis'dan subscriberdan kelgan naqani yozib turamiz. Redis channel. Hop. Endi for loopda data okay. Redis channel. Yes, mana shunaqa bo'ladi. Hop, if not okay, agar okay ma'lumot bo'lmasa, channel close bo'lib qolsa, nimadir bo'lib qolsa, return qilamiz. Ya'ni prosta siz funksiyani tugatib yuboramiz va shu yerda deb println log yozib ketamiz. Error accurate in while listening for messages deylikdan errordan boshlaymiz. Va bunaqa oddiy error handlinglar qilib ketamiz bu yerda. Buni production use case ishlatib bo'lmaydi. Ya'ni o'zi productionda o'zlaringizga proyektlaringizga qarab logging va error handling ishlatilasizlar. Demak, biz hozir g'oyamiz prosta Redis'dan ma'lumotni channelda o'qib olish bo'ldi. Demak, data keldi, data string va uni biz mana bu channelga yozib qo'yishimiz kerak xolos. String emas, biz byte holatda yozishimiz kerak. Demak, array of bytes holatida yozishimiz kerak. Xo'p, demak, umumiy subscriber metodimiz tugadi. Xo'p, publish nima bo'ladi? Publishga prosta data byte'da keladi. Biz u datani nima deydi, Redis'ga yozib berishimiz kerak xolos. Xo'p. Demak, Redis client publish is context background channelga Redis topic name va message'ga data. Hop, datani string holatda push qilamiz. Demak, bu publish qaytaradi. Error. Biz shu errorni response'ga qaytarishimiz kerak xolos. Xo'p. Demak, Redis kodimiz qismi tugadi. Mainda nima qilamiz? Qiladigan ishimiz yana bu yerda Redis'ni init qilish. Ya'ni Redis contain redis.new. Demak, distribute WebSocket Redis qismiga ulandik. Bu nimani qaytaradi? Errorni qaytarardi. Lekin bizda errorda hech narsa qaytarmaganligimiz uchun prosta errorni nellashtirib ketsak ham bo'laveradi. Tekshirmasdan ketsak ham bo'laveradi bu yerda. Production case buni maslahat berilmaydi. Xo'p. Demak, Redis connection'da demak, biz new hub'ga berib yuboradigan qilamiz. Demak, Redis connection new hub'ga berib yuboramiz va bu o'z ichida hub'ni naqasida Redis'ni saqlaydi. Demak, Redis connection redis.redis connection. Hop, demak, Redis'ga Redis new hub'da demak biz bu yerda Redis kelish kerak. Redis connection. Demak, Redis'dan bu yerda implementatsiya qildik. Hop, bu yerda response qaytarayotganda biz qaytarishimiz kerak. Yani pointer qaytarishimiz kerak. Demak, pointer qaytardik. New'da va hub'ni ichida init qildik Redis'ni. Endi biz ishlatishimiz kerak xolos. Xo'p,
bu yerda yana bitta case qo'shishimiz kerak. Demak, Redis'da run qilish va aynan o'sha channel bilan bu yerni bog'lash. Asosiy ishimiz hozir bu. Ya'ni biz Redis'da yozdik-ku. Demak, bizda qanday subscribe bo'lganda mesajlarni yetkazib berib turadigan channel bo'lish kerak. Bu yerga qanday channel yozamiz? Xo'p. Uni ikki xil yo'limiz bor. Birinchisi deyarli bir xil deylik, keyin bir xil yo'l bilan qilib, ikki xil demaymiz. Bu yerda yana bitta channel qo'shamiz. Demak, Redis messages deylik. Redis messages deymiz. Channel array of bytes keladigan channel. Bu yerda Redis messagesga make array of bytes kelsin va demak channel size 1024 bo'lsin. Va hubni start qilishdan oldin alohida bir coroutine demak go hash redisni subscriberni start qilamiz. Ya'ni Redis'ni subscriberni start qilamiz. Shunday biz Redis'dan ma'lumotlarni o'qib olishimizni, o'qishni oldindan boshlab qo'yishimiz kerak. Demak, buning uchun hubni Redis message degan channelni beramiz. Shu channelga ma'lumot yoziladi endi. Xo'p. Uni eshitadigan yana bir qism qilamiz. Demak, broadcast bor. Broadcastdan keyingisi demak yana bitta case qo'shildi. Case msg hash redis msg, ya'ni Redis'dan kelgan ma'lumot. Xo'p, Redis'dan qanday ma'lumot keladi desak, Redis'dan shunchaki xo'p, bungacha alohida bir ya'ni broadcastdan kelsa, masalan message sent degan type kelyapti. Naqadan kelsa uni message receive qilib yuboryapmiz. Va biz bu yerda bizga kerak yana bitta alohida tip kerak bo'lardi. Ya'ni do'stlar type message Redis degan tip qo'shsak, chunki bizda bu yerda to multiple, biz lekin Redis'dan kelgan ma'lumot to single bo'lish kerak. Son to kimga va bu yo'q from va message bir xil bo'ladi. Xo'p. Demak, Redis message'da o'qib olyapmiz. Uni objektga o'giramiz. Buning uchun message Redis unga JSON parse qilamiz. Error JSON on Marshall message-ni add msg object. Hop. Va if error not null bo'lsa, print qilamiz. Error o'zini chiqarib ketamiz va continue qilamiz, chunki for loop. Continue qilamiz. Keyingi qism. Demak, tekshiramiz klientlarimiz ichida o'sha biz izlayotgan klient bormi? msg object to degan klient bormi?
Agar okey bo'lsa, o'sha klientga shu xabarni yuborishimiz kerak. Bu xabarni yana qaytadan yuboradigan formatga keltirib olamiz. Uning uchun nima qilamiz? msg ya'ni receive qiladigan message body'ga o'zgartiramiz va unga faqat from va message qismlarini qo'shamiz. Ya'ni to qismi kerak emas bu yerga. Xo'p. Byte bo'ldi va bu byte'ni endi userga yozib yuborishimiz kerak. Userga yozish uchun user topildi va bu yerda yoziladi. Ya'ni sen klientga mana topilgan klientga send qilamiz. Demak, agar send bo'lmay qolsa, ya'ni error bo'lsa, klientni o'chirib yuborishimiz kerak. Slow client bo'lsa, internet ishlamay qolgan bo'lsa, o'chirib yuborishimiz kerak. Xo'p. Demak, messajni receive qilish case'ni tushundik. Endi xo'sh, publish qilish qanday bo'ladi? Agar bu okey bo'lsa, ya'ni o'sha instance o'zida connection bo'lsa, shu yerda xabar yuboradi. Agar connection u serverda bo'lmasa, ya'ni yo'q user hisoblansa, else boshqa holatda, ya'ni uni Redis'ga biz push qilishimiz kerak. Uning uchun nima qilamiz? Ya'ni ma'lumotni message Redis ko'rinishiga o'zgartiramiz. Redis uchun to username qo'yamiz va from demak from msg from va message ga demak message qo'yiladi va buni byte holatga o'zgartiramiz. Buning uchun son naqda foydalanamiz parserdan. Demak, Redis'ni byte holatga o'zgartirdik va undan so'ngra buni Redis'ga publish qilishimiz kerak. Xo'p, uning uchun error hash.redis publish byte. Error, agar errorni if error not null bo'lsa, ya'ni yuborilmasa, error publishing message va error null. Demak, biz umumiy olganda tugatdik. Endi test qismiga o'tamiz. Xo'p. Uning uchun hozir biz serverlarning sonini ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni bittadan ko'p server qilishimiz kerak. Va u yerga sal Docker Compose shunday joylarga aralashamiz. Nima bo'ladi? Backend qismini o'zgartiramiz. Ya'ni ikkita bir xil konteyner yaratamiz. Faqat nomi backend va backend 1. Backend 1 bo'ladi nomi. Xo'p, Nginx o'zgartirmaydi va Nginx'ning configuration o'zgartiramiz. Xo'p, bu yerda upstream, ya'ni yuboriluvchi hostlarga backend 1 bitta dona backend qo'shilgandi. Ya'ni o'shani ikkita qo'shamiz. Ya'ni backend 1 hosti o'zgaradi. Ikkinchisi. Xo'p, bu yerda qanday load balance qiladi desangiz, Nginx ketma-ketlik round robin deydi. Ya'ni birinchi kelgan request birinchi serverga, ikkinchi kelgan request ikkinchi serverga, uchinchi kelgan request yana birinchi serverga ketaveradi. Bizga hozir shu holat okey, lekin production case'da WebSocket'da ishlatmoqchi bo'lsak, list connection degan algoritm bor. Uni ham search ko'rishingiz mumkin. List connection, ya'ni load balancer'ingizni shunga ko'ra konfiguratsiya qilasiz. Bu sizga, ya'ni eng kam connection'i bor, eng kam nagrutkasi bor serverga yangi userni ulab beradi. Xo'p, biz hozir Docker Compose download qilamiz, ya'ni hammasini o'chiramiz va yana Docker Compose app install qilamiz. Xo'p. Kodimizni qaytadan build qilyapti. Xo'p, bizda demak 3 ta konteyner run bo'ldi. Bittasi Nginx, ikkitasi backend app. Xo'p, demak biz endi terminal bizga kerak bo'ladi.
hop. Bu yerda ikkita terminal ochsak yaxshi bo'ladi. Demak, ops, bitta joyda ochiladi degan hamayli. Bitta terminalda ikkita tab ochdik. Yani docker paste qilsak ko'rishimiz mumkin. Konteynerlarni docker logos -f konteyner 1. Ekran tozalab tashlaylik. Ya'ni birinchi backendning logini ko'ryapmiz bu yerda. Docker logos -f backend 1. Ya'ni bu ikkinchi backend. Hop. Lookup Redis on no such host. Ya'ni Redisga connection qila olmadi. Nega? Chunki biz Docker Compose'imizda hali Redisni qo'shmabmiz. Uzr. Sal charchaganman shekilli. Kechki soat 1 bo'lyapti. Demak, Redisni qo'shamiz. Redis image Redis deb yozmasam, Redis adashmasam to'g'rilaymiz. Hop. Demak, container name Redis restart always. Hop. Hop, demak, docker paste qilsak 4 ta konteyner ham bo'ldi. Bu yerda Redis ham qo'shildi endi. Va endi loglarimizni ko'rsak, backend 1. Ikkalasi ham Redisga ulandi. Endi demak, frontendimizda ochib ko'ramiz. Ochildi. Demak, birinchisiga demak Azizbek dedik. Demak, Azizbek connection bo'ldi. Ya'ni Azizbek birinchi serverimizga connection qildi. Ya'ni WebSocket connection birinchi serverga ochildi. Endi hop, yoniga Alini qo'shamiz. Ali. Hop, Ali qaysi serverga connection ochdi? Ali ham birinchi serverga ochdi. Demak, ikkinchi serverimizga hali hech kim ochmayapti. Demak, yana bir tushunchani ko'raylik. Ya'ni user 2. Umar. Va uchinchisi ham birinchi serverga ochdi. Demak, bu yerda nimadir problema bor. Yo bizni anaqamiz ishlamayapti. Port forwarderimiz. Load balancerimiz. Hop, demak, muammoni sababini topdim. Demak, worker processes auto degan qismida muammo ekan. Ya'ni Stack Overflow'da committer yozgan ekan. We got the answer. Just change it worker process auto to worker process 1. Endi bu worker proseslarni qancha kam ko'pligi va buni bir qilib qo'yishimiz to'g'ri muammo bo'ladi. Chunki nima deydi? Bu tezlikni ya'ni kamaytirishi mumkin. Xo'p, nimaga buni men bir qildim hozirga? Chunki men sizlarga ya'ni o'sha aynan replication bo'lgan holat ko'rsatib berishim kerak. Agar worker process auto bo'lgan taqdirda ham bu replication bo'ladi. Faqat ko'proq requestlar kelgandan keyin bo'ladi. Replication deganda ya'ni load balancing. Ko'proq request kelgandan keyin load balance qilinadi. Ya'ni har bitta request uchun bittasiga buni ikkinchisi unga deb o'tirmaydi. Va Nginx shunaqa ishlar ekan qisqacha. Dehqonchasiga aytganda. Demak, ana 3 ta klient. Hop. Demak, boshladik. Demak, Azizbek va Ali. Ikkita klient ochamiz hozir. Ikkita klientni qaysi biri qaysiga tushganligini ko'rishimiz kerak. Demak, logni ko'ramiz. Docker logos backend ko'rsak, mana Azizbek birinchi backendga tushibdi. Docker logos backend 1 ni ko'rsak, ikkinchi backendga Ali tushibdi. Demak, endi Alidan
Azbekka xabar yuborib ko'ramiz. Demak, kimga? Azbekka. Hay. Qani, sendan Azbekka xabar ketdi. Lekin bu yerda kelmadi, to'g'rimi? New connection is being established. Hop. Invalid character I'm looking for beginning of value. Demak, problem here. Hop. Bu yerda problem nima? Problem topildi. Demak, bizni Redis'ga yozish nolarimizda bo'lyapti problema. Demak, channelga yozib kelishi. Hop, data string. Mana shu joyni bitta println data.string ekranga chiqarib ko'raylik. Bu yerda go run qila olmaymiz. Yana qaytadan hop. Azbek ket xabar. Logs backend 1. Logs backend. Hop, demak, Azbek ikkinchi backendga tushibdi. Endi kimgadir default topilma userga xabar yuborib ko'raylik. Hop, bu yerdan nima bo'lyapti? Demak, messages deb yuborishda. Demak, to'g'ri yuboryapti. Mana byte JSON da string ko'rinishda yuboryapti. Messages. Yes. Dataning string emas, balkim datani payloadni, ya'ni haqiqiy ma'lumotini oladigan qilsak, menimcha to'g'riroq bo'lar ekan. Hop, data.payload. Hop, endi tekshirib ko'rsak, Azbek shunda default nimalarga xabar yuborib ko'rdik. Loglarni ko'ramiz. Backend mana. New connection is established for Azbek. Va hech qanday problem bo'lmasdan push bo'ldi va ma'lumot qabul ham qilindi. Backend. Ops, endi muammo backend 1da muammo bo'lgan ekan. Azbek tomonidan new connection qurildi, message ketdi va invalid character I'm looking for beginning of value deyapti. Nimaga unday deyapti? Hop, demak, deylik, yana boshqa bir user Alina Azbekka xabar yubordi, nimadir deb, va Azbekka Alidan xabar keldi. Va biz ko'radigan bo'lsak, Ali bu birinchi serverda, Azbek esa ikkinchi serverda. Xo'sh, new connection established for user Azbek. Hozir bu yerda bu xatoni chiqayotganligining sababini aytadigan bo'lsam, maybe men bir konteynerlarning bittasi eski anaqadan foydalanyaptimi desam, lekin umumiy olganda maqsadimizga erishyapmiz. Mana Ali bilan Azbek bemalol yozisha olyapti. Demak, Azbek Aliga xabar yubormoqchi bo'lsa, hay deb. Demak, lekin
Azizbekdan Aliga kelgan xabar kelmayapti. Alidan Azizbekka ketyapti. Kelyapti, lekin Azizbekdan Aliga kelmayapti. Qiziq muammo, qiziq, juda qiziq. Xo'p, biroz vaqt debuggingdan so'ngra muammoni topdim. Muammo nimada ekan? Muammo prosta Dockerdan keshida, ya'ni bitta konteyner eski image bilan run bo'layotgan ekan. Prosta Dockerni polni tozaladim, hamma image'larni o'chirib yuborib, qaytadan build qildim. Ishlab ketdi. Xo'p, demak, mana yana ishlatib ko'rishimiz mumkin. Bundan boshlaymiz. Xo'p. Uchta chat ochamiz. Demak, menimcha serverlardan noldan boshlaganimiz yaxshi. Down qilamiz. Admins serverlar ham yangilandi. Ikkita serverda ham docker logs. Hop, docker logs. Hop, backend va docker logs backend bir server, ikkita serverda. Hop, connection ochamiz. Azizbek birinchi user va Ali ikkinchi user. Demak, Ali backend 1 ga ikkinchi serverga tushibdi. Demak, Azizbek backendga o'ziga tushibdi. Xo'p. Endi Azizbek Aliga xabar yuboradi. Hi. Salom deb va Ali Azizbekdan u xabarni qabul qila oladi. Ya'ni ikkalasi ikkita serverda, ya'ni distributed, bir-biriga RAM share qilmayapti. Lekin umumiy ma'lumot Redis orqali hamma boshqa narsalar tarqatilganligi uchun, nima deydi, serverlar tarqatilganligi uchun bemalol bir-biri bilan xabarlasha olyapti. Ya'ni bu yerda ko'rganimizdek, mana bu Ali bilan Azizbek ikkalasi hozir bitta server bilan connection qilmagan. Ali birinchi server bilan bo'lsa, Azizbek ikkinchi server bilan bo'lgan. Lekin ikkalasi bir-biri bilan bog'lana olyapti Redis PubSub'ni sharofati bilan. Xo'p, demak, uchinchi userimizni qo'shib ko'ramiz. Mana uchinchi userimiz. Demak, Aliga va Azizbekka xabar yuboryapti. Umarman degan. Demak, xo'p, Umar qaysi serverga olandi? Umar birinchi serverga olandi. Demak, birinchi serverga olandi. Azizbekka serverda o'zidan xabar yubora oladi va Aliga distributed, ya'ni boshqa level, ya'ni Redis level orqali xabar yuborish kerak bo'ladi. Demak, Umarman degan xabar ketdi Azizbek va Aliga va buni Umarman degan xabarni Ali qabul qildi va Azizbek ham qabul qildi. Demak, ko'rishimiz mumkin. Demak, biz kutgan natijalar, chizgan chizma hammasi bir joyda ishladi. Ya'ni kod levelda ishlata oldik. Xo'p, bu kodni men GitHubda o'zimda repozitoriyimda videodagi linkini ham qoldiraman. Distributed WebSocket nomi bilan saqlayman. Bu yerga qo'shimcha sifatida readme ham yozib qo'yaman. Oxirgi kodlarni qo'shib, bemalol ko'rib, ishlatib, agar savollar bo'lsa, kommentariylarda yozishlaringiz mumkin. Salomat bo'lasizlar.